Yo'q, ishga emas. O'shanda muzlab qolgan. Keyin boradi odam. Hech qachon oshna Evet, maş. Hozir To'g'ri. yangi mehmonlardan Dilmurod Otabek. Shuni shashlik bittasini Ha, yeganman. shunday qochib ketdilar. a? Shuni yo'q o'tib ketib turib. Yo o'zini naqib qo'ydim deyar edi odam. Abdulhokim, Oshi damladimi olim bu? Rasulov, Shamanda o'zi aytarkan. Damlagan narsani u aytsa buzadimi? Anadi birpas hofiza qilib. Orada Olimjon Bizga qochib ketdi. bermasin, bizga beraversin. O'ynar gazlar. Osh yesa hamma ketib qoladi deb. Teshlaymi? Ha deb qo'yadi. Zaruratlar ketaversin dedi. Ha dedimi? Bitti, olmamış bitti. Oğlum cin o'lasan. O'lasan Erta seni ijro etadi. Nima bo'ladi? Man charchab qolsam dam olayim deb o'tgan bo'ladi. Qo'y, qo'y, Yo unga Hakimboy aytdim. Yo, men bo'laman. Yo unga Hakimboy aytib qo'ydim Emas. Puli bitadi.